Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Bugun sizlar bilan men yana Jasur Shohmayn kanali, bolalar. Bugungi videomizda Boy va kambag'alning ikkinchi qismini olamiz. O'tgan safar esinglarda bo'lsa, skinimni o'zgartirib keluvdim. Bozorga borib. Hozir mana hozirgi skinim mana. Короче, shunday qilyapman. Hozir men boy akani oldiga boryapman. Boy aka turgandir, a? Boy aka? Hov, Turdingizmi? Turdim aka. Ish bormi? Ish. Bor. Uyni tozalash bo'lsa qilmayman lekin. Tozalaysan нахуй. Yallab tozalaysan ertaga. Yallab. Bo'ldi, aka. Siz bugun dushanba, maktabga bor, maktabda yotibman. Ishga boring, bor. Ishga bor. Men tozalayman. Bor yo'qolma, aka. Bolalar, mana o'zimiz qoldik. Hozir to'xtab turinglar-da. Bolalar, o'zimiz qoldik. Endi bizlar hozir shunday zo'r narsa qilamiz.